sindirip kuzlam kokartırsan bitta jen tira qarram. Dur ona aytamiz. Ke. Men domni. Kim menga aytamiz ke? Qaysin kelasan bular? Ke bular? Ur, ur, ur. Suka. Urasanmi? Ur na qo'y bular. Agar ustob bilan ursang ona aytamiz ke, Toshkent City'dan uy olib berasan. Shu urisan ona usini suska. Basharlarim ko'ka shu lablarim ana. Akajon akini bu ma'nim chu stol bilan qoq onangni amaga suski Rashid Xaromun qoq. Bo'lt, nima bo'ladi? Naqoy keyin TikTok. Naqoy tog'ajonlar sataqa qiling kerak emas. Banisada yotaman. Yotaman deq, yotaman degan. Tamam. Alo, Xaromi. Xaromi, Alishiroq rahmat. Xaromi. Shashlik olib kel deyman. Shashlik olib kelasan, lavash olib kelasan Xaromi. Hamma narsa olib kelasan. Ha, keyin nima bo'la? Siskaman. Men keyin donator tog'alarga ham aytmayman, tog'ajon, podarka tashlangdi. Yotaman. Ammo endi onaga kirib ketasan. Ishon. Menga teginma qo'toq bosh. Menga teginma. Men bilan jalab. Nomer ading bilan. Tushunma? Teginma. Menga boyga chiqaman, Rashidni urgani kelaman deman. Shuni hammangni, shuni yozib yuboraman hammangni, onaga kirib ketasan. Manerimga kelgan TikTok. Men pul uchun kirib o'tiribman aytgan. Menga pul kerak, pul, pul. Hozirgi zamonda pul kerak, mana naql kerak mana u. Bashara uyat yo'q, pul, pul. Hammangni domiga suskaylar. Urasan, hammangni suska, nomerimni yoz. Yoz nomerimni, yoz. 93 lik 538 77 44. Mana q. Q mar, q, q, q. Suskaman. Q. Ne uyasib ya? Men bilan jalab, maktabda bilan hech kim uralmagan men, hech kim. Hammani so'kib so'kib yurarganman, uralmagan. Sen kim bo'lsan? Sen kim bo'lsan? Ha? Kim bo'lsan sen? Terpila? Ha, hozir zamon terpilaniki jalab. Mana bilan terpila orqasidan uy oldim jalab, mashina oldim, ofis oldim jalab, magazin oldim bilan. Men boy boylarni ushlab yuramanda, o'sha boy odamlarni so'kaman. Tushunyapsizlar? Mana qilyapti, mana mana, mana qilyapti. Man jim, hozir mana jim. Allo. Allo. Oo. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yetirasan bo'lmisiz? Rahmat. Hech qachmayapsan. Rahmat, kim bu? Urmoqchimisan meni? Nima gaplar deyman? Meni urmoqchimisan deyapman, ha yoki yo'q? Nega telefon? Meni bu nomerim uriydiganlar uchun, tushundingmi? Meni ursang, meni manzilim Samarqand shahar super. Kelasan, urib-urib ammam domiga tiqasan, nechta moling bor uyda? Moling nechta moling? Qo'pol gapirma menga, nima deyapsan? Sikaman deyapsanmi? Sikaman deyapsanmi? So'kinma, qara shaxsiyatimga tegyapsan. Onamdan so'kdingmi? Eshityapsan-a, do'stlar-a, onamdan so'kdingmi? Kim oqibat? Bratan, nechta uying bor? Nomingda nechta uying bor? Nomingda? Nima? Menimi? Normal, normal gapir, normal bu. Menga qara, ursang, mana shu nomerga telefon qilib kel. Manzilim super. Samarqand shahar. Urmasang, Qo'tonga telefon qilma. Bo'pti. Jalab, uraydiganing menga telefon qil. Urmaydiganing menga telefon qilma jalab. Uraydiganing menga telefon qil jalab. Davay, telefon qil. 93lik 538 70 44. Ammo siku zaybal bo'ldim TikTokdan hammang davomiga siku. Qachon kirsam battle, battle podarka hammangni olmaga siku. Birodi qo'tog'ini dada deyish jonga tegdi. Hammangni omiga skey qachon kirsa tog'ajonlar tog'ajon qo'tog'imni tog'ajonlar bilan. Zaybal qachongacha birovga paxta qo'yib yashayman ya onasini omiga skey tepil. Mana jim navbatdagi klient. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat, kim bu? Buxorodan bezovta qilyapman. Buxorodan ha? Nima gap? Kimni qayerdan ko'rmoqchisiz? Bitta shabbat 5000 dollar. Ikkita shabbat 10000. Stol bilan urib-urib basharamni yalpirtirib tashlasa bitta jentra. Qaysi biriga rozisiz?
Jennifer mi okşaydım? Ne ma? Jentra bor, kora jentra. Ooo, aka uzun boraman, kayda orası, aytın. Ben uzun boraydım mı Samarkand? Samarkand şakar, kimya görülen kurganı super. Yedinci dom, altıncı kona dom. Davay, go, ben uyumda hazırken aka. Tekrar uyumda bir uzun var, uyumda boz sürüp geçsen celap. Brut ular, kamat orama. Kamat orama, uyumda ki, bana. Ne ma kılasın? Kim o diyeyim ben? Men amangdusga urgani keldim deysan, keyin nima bo'lasan? Keyin annangni omigasiga keyin qamalib ketasan, harom, qamalib ketasan. Undan ko'ra asam yo, aka. Menga qarang. Og'ir jinoyat qilyapsiz. Og'ir jinoyat qilyapsiz, aka. Tushunyapsizmi? Va, to'xta hol, 1 minut. Allo. Oo, klientlar ko'p ekan-u. Allo. Allo. E, assalomu alaykum. Qayga? Xorazmga mi? Opangni omg'aski nechiksan? Opangni ski. Opangni omg'aski, opangni omi barmi Xorazmda opangiz? Na? Na deysan? Opangni omg'aski. Ayollar urmoqchi bo'lsanglar, endi ayollarga emas, erkaklar urush bilad. Endi amiga siski. Jonimga tegdi bu hayot bori og'alar, hammasini omiga siski. Qachongacha qiynalib yashayman, tog'ajonlar, tog'ajonlar deb. Mamani qara, xonadonligimni qara, jala pustoy bilad. Qara, qara, hammasini siski. Buni to'ldirish uchun birontang meni urishim kerak. Jonimga tegdi ketdi onasini siski buni yashash. Jonimga tegdi bu TikTok blogerlik saypal bilan. Bir ublat odamlar urmaydi mi deyman da bular jalab. Nahotki zamon shunchalik mi bular? Hozir. Alo. Klientlar navbatda klientlar ko'p ekan. Alo. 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 Ha. Sukma, nima sukyapsan? Hamma zaps qilsin mani bilad. Urgani kela. Nima? Nima onamdan suv kelyapsan? Meni on. Chestimga tegyapsan jalab. Ishon jalab. Tushunmadim. Meni taniyapsanmi? Samarkandskiy terpila nomer 1 qo'toq bosh. Mana o'qi. Alo. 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 Da. Kazakistan. Qayda? Kazakistandan, Qozog'istondan. Yo, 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 Qozog'istondan urush mumkin emas aka. Mumkin, mumkin, turaman, turaman. Yo, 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 men bovurlarim bilan qazaq bovurlar aka, men faqat o'zbeklarga. Ey. Cho? Lexus da yoshda? Alo. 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 Rashid. Ha, qutog'im Rashid. Suksan, suk, zaps qilib o'tiribman. Sukmasang, qutog'ingga o'xshab telefon qilma. Rashid, bo'lmasan. Onadan sukma meni. Qayga boraman? Nima onamdan sukyapsan? Sukma. Onamdan sukma deyapman. Men senga yaxshilikni tushuntiryapman. Shaxsiy. Ugh. Meni g'ururimga yetyapsan. Va, va, va. Hamma zapsisin. Va. Ichki ishlar bormi, ichki ishlar? Ha, alo. Va. Va, urma. Va, va, va. Annangdan bergansizki, urma. Va, va. Va, va. Va, qarom. Va, basharam. Va. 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 Urmang aka, urmang. Urmang aka. Onangdan amiga suskaman. Onangdan amiga. Aka urmang. Bir shapaloq 5000. Va annangdan amiga suski. Va qaromi. Hamma zaps qilsin, zaps qilinglar uryapti. Aka urmang, bo'ldi aka. Urmang aka jon, urmang. Va. Va. Hamma endonga suski. Va qaromi. O'g'lim.